Bag'at tumani, Qaryantaq qishloq. Da tug'ilganman. Xo'jaqul Qalandarman. 1955 yil 28 fevralda tug'ilganman. Mening o'g'lim bor edi. Xo'jaqul Alisher 1983 yil 22 oktyabrda bo'lgan. Rossiyaga ishlab kelaman deb Volgogradga ketib edi. Bir yil gaplashdik. Bir yildan keyin aloqa uzilib qoldi. O'zim 11 ne 2011 yili qidirib bordim. Alisherni topolmay keldim. Ko'rgan bilganlar bo'lsa, iltimos, sizlardan shuni topishga yordam beringlar. Alisher, nerede bo'lsang ham seni kutib o'tiribmiz, kel bolam. Gaplar. He bolam Alisher, he. Sen sog' bo'lg'aysan, ne bo'lsang ke. Ota enangga. Alisher, iltimos, Ke bolam. nerede bo'lsang ham kel. Seni kutib o'tiribmiz, bolam.